Assalomu alaykum, aziz dindoshlar. 6-darsimizga xush kelibsiz. 6-darsimizni boshlashdan oldin 5-darsdagi ayrim atamalarni aytib ketishimizga to'g'ri keladi. Esingizda bo'lsa, 5-darsimizda quyidagi belgini o'tgan edik hamda aytgan edikki, ushbu belgi arab harflarining ustida keladi hamda agar so'zning oxirida kelsa, to'xtashni bildiradi degandik. Misol uchun, gal, fil va gul deb misollar tushuntirgan edik. O'tgan darsimizda biz so'zning oxirida kelishini o'rgangandik. O'sha o'rgangan narsamiz birinchi xossa edi. Bugun esa ushbu belgi endi so'zlarning o'rtasida ham keladi. Shuni o'rganamiz. Ya'niki qarang mana. Birgalikda o'qib ko'ramiz. R U Ch. Ruch. Agar so'zning o'rtasida quyidagi belgi kelsa, bu o'zbek tilidagi bo'g'im ajratishga teng bo'ladi. Masalan, nimadir bo'g'imlab o'qiymiz-ku. Maktab, ruchka, parda, minbar. Mana shunaqa so'zning o'rtasida kelsa, to'xtashni emas, aksincha bo'g'im ajratib o'qishni, ya'niki so'zlarning to'g'ri talaffuzini bildirish uchun bo'g'im ajratishni bildiradi. Endi keling, birga o'qib ko'ramiz. R U Ch. Mana quyidagi belgi kelyapti. Shu yerda bir to'xtab, bo'g'im qilib keyin o'qiymiz. Ruch K A. Shunda ruchka. Endi bunisini o'qib ko'ramiz, qarang. P A R. Quyidagi belgi kelyapti, bo'g'imni bildiradi. Par T A. Demak, parta. N U X. Nuh T A. Nuh ta. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, quyidagi belgi, demak, so'zning o'rtasida kelsa, o'zbek tilidagi bo'g'imlab o'qishni bildiradi. Mana qoida sifatida yozib qo'ydik. Ushbu belgi so'z o'rtasida kelsa, bizdagi bo'g'imlab o'qishga to'g'ri keladi. Endi boshdan o'qib ko'ramiz. Ruchka, parta, nuqta, shu holatda o'qiladi. Endi keling, sal yana ko'proq misollar bilan o'qib ko'ramiz. M A K, mak, T A B. Shunda maktab. Endi bunisini o'qib ko'ramiz. M A D, mad, R O S A. Shunda madrosa. Endi bunisini o'qib ko'ramiz. M I N, min, B A R. Shunda minbar. N U S, nus, R O D. Shunda nusrod. Bugungi o'rganganimiz quyidagi belgi so'zning o'rtasida kelsa, bo'g'imlab o'qishni bildirar ekan, so'zning oxirida kelsa, to'xtashni bildiryapti. Shuning uchun bu maktab deb o'qilyapti. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Sizga uygi vazifaga birinchi bo'lib mana 6-darsni birinchi varog'ini yozasiz. Buni yozib bo'lganingizdan keyin ikkinchi varog'ini yozasiz. Bularni yozib bo'lganingizdan keyin o'zingiz mana hozir ko'rsatib berganimizdek bir beshta so'z yozib mashq qilib ko'rasiz. Hamda ushbu darsni qanchalik tushunganligingizni aniqlash maqsadida quyidagi testni ham yechib ko'rasiz. Har doimgidek qanday o'qiladi deb nomlanadi. Quyidagi so'zimiz berilyapti. A variant min bar deb o'qiladi. B variant masjid deb o'qiladi. C variant maktab deb o'qiladi. D javobda esa to'g'ri javob yo'q degan javoblar mavjud. Javobingizni har doimgidek video ostida yozib qoldirishingiz mumkin yoki bo'lmasa uygi vazifalarni jo'natayotganda testni javobini ham jo'natsangiz bo'ladi. Keyingi darsimiz 21 iyun soat 21:00.